Eshak yo'lbarsga qarab, "O'tning rangi qizil", dedi. Yo'lbars esa, "Yo'q, uning rangi yashil", dedi. Ular tortisha tortisha bu masalani sher hal qilishiga kelishib olishdi. "Janobi oliylari, o'tning rangi qizil, to'g'rimi?" "Ha, o'tning rangi qizil." "Unda yo'lbarsni jazolang, u doim men bilan bahslashadi." Sher yo'lbarsga qarab, "Sen bir yil gapirmaslikka hukm qilinding." Eshak sakrab, xursand bo'lib, "Ha, men bahsda g'alaba qozondim", dedi. Yo'lbars esa hayron bo'lib, "O'tning rangi yashil, to'g'rimi?" "Ha, albatta." "Unda nega meni jazoladingiz?" "Chunki sen kabi dono kishi ahmoqqa biror narsani isbotlashga vaqt sarflamasliging kerak", dedi. Gapingizni tushungisi kelmagan injiq odamlarga tushuntirib ham o'tirmang. Biz aqlliroq va kamgaproq bo'lishga majburmiz. Agar hayotni befoyda suhbatlarga sarflasak, biz ham ularning darajasiga tushib qolamiz va eshakdan farqimiz qolmaydi. Sahifamizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hechqisi yo'q. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, keyingi xulosalarda ko'rishguncha.